Bugun Andijon va Toshkentda kutilmagan voqea ro'y berdi. Assalomu alaykum aziz tomoshabinlar, kanalimizga yangi bo'lsangiz obuna bo'lishni unutmang. Ushbu xabar barcha fuqarolarga tezda yetib borishi uchun video ostiga like bosishni unutmang. Toshkent viloyatida to'xtab turgan Cobalt yonib ketdi. Viloyat favqulodda vaziyatlar boshqarmasi voqea tafsilotlarini ochiqladi. Chirchiq shahrida Cobalt rusumli avtomobilda yong'in sodir bo'ldi. Bu haqda Toshkent viloyat favqulodda vaziyatlar boshqarmasi ma'lum qildi. Qayd etilishicha, hodisa 14-noyabr kuni soat 20:26 da Amir Temur ko'chasida yuz bergan. Voqea joyiga zudlik bilan yetib borgan yong'in o'chirish va qutqaruv bo'linmalari olovni soat 20:50 da to'liq qurshab olishga erishgan. Hodisa oqibatida tan jarohat olganlar qayd etilmagan. Hozirda yong'inning kelib chiqish sabablari hamda yetkazilgan moddiy zarar miqdori bo'yicha tekshiruv ishlari olib borilayotgani ma'lum qilindi. Shuningdek, Andijon Asakada Go'rgazning ro'parasida gaz zapravkasida kuchli chaqnash sodir bo'lgan. Hozirda jabrlanganlar haqida to'liq ma'lumot berilmagan. Ushbu xabarning to'liq ma'lumotlarini keyingi yangiliklarda taqdim etamiz.